Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. So'nggi yillarda O'zbekistonda plastik jarrohlik tobora rivojlanmoqda. Kimdir plastik operatsiyadan keyingi yoki turli jarohatlar oqibatidagi chandiqlarni bartaraf etish uchun foydalansa, boshqalar burni, ko'zi hamda boshqa a'zolarining shaklini o'zgartirish maqsadida foydalanadi. O'zbek show biznesi vakillari orasida ham chiroyli tashqi ko'rinishga ega bo'lish uchun plastik operatsiya qildirganlar kam emas. Xonanda Lola Yo'ldoshova. Lola Yo'ldoshovaning tashqi ko'rinishiga qarab, hech kim 37 yoshni qarshilagani va 3 farzandni dunyoga keltirganiga ishonmaydi. Ayni damda oilasi bilan Moskva shahrida istiqomat qilayotgan Lola Yo'ldoshova mart oyida plastik jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazdi. U go'zal bo'lish uchun asli o'zbekistonlik, ammo Moskvada faoliyat yuritayotgan mashhur plastik jarroh Timur Xidirovga murojaat qildi. Xonanda Instagram sahifasiga shifokor bilan tushgan suratini joyladi va 3-chi tug'ruqdan keyin mammoplastika qildirishga qaror qilganini aytib o'tdi. Xonanda Ruxshona. Mart oyida 28 yoshini qarshilagan Ruxshona tug'ruqdan keyingi osilgan qorinni plastik jarrohlik yo'li bilan oldirdi. Ammo boshqa ijodkorlar singari jarrohlik uchun xorijdagi mashhur klinikalarni tanlamadi. U Buxoroga borib jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazdi. Buni anchadan buyon reja qilgandim. Chunki osilgan qorin terisini hech qanday muolaja bilan yo'qotib bo'lmaydi. Natijadan ko'nglim to'q. Jarrohlik amaliyoti 4 soat davom etgan bo'lsa-da, og'riq sezmadim, deydi xonanda Ruxshona. Xonanda Munisa Rizayeva shu kungacha faqatgina 2 marta jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazganini ma'lum qilgan. Avvaliga ingichka labining shaklini, undan keyin rinoplastika bilan bog'liq murakkab jarrohlik amaliyotini qildirishga qaror qilgan. U intervyularida avvalgi sobiq burni kadrda xunuk ko'ringani va unga noqulaylik tug'dirganini yashirmaydi. Xonanda Dilfuza Ismoilova. Go'zallik uchun qovoqlarimni oldirmaganman. O'shanda qovog'imga yara chiqib, qattiq og'riq qolgandi. U bir necha kunda kattalashib, ko'zimni ochilmay qolgandim. Shundan so'ng shifokorlar qovoqlarimni oldirishni maslahat berishdi. Jarrohlikdan so'ng ko'z shaklim ham o'zgargan, ammo bu o'zgarish menga juda yarashgan, deydi Dilfuza Ismoilova. Xonanda Hosila Rahimova. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hosila Rahimova intervyularining birida 2012-yilda qovoq bilan bog'liq plastik jarrohlik amaliyotini Turkiyada amalga oshirgan. Bu faqat go'zallik uchun emas, sog'lig'i uchun ham zarur bo'lganini aytadi. Xonanda Manzura. Manzura ham 2 marta plastik jarrohlik amaliyotini qo'llab ko'rgan. U ilk marta qovoqlarini oldirgan, undan so'ng esa labining shaklini ham o'zgartirgan. Show biznes vakillari xonanda qomatiga ham jiddiy o'zgartirish kiritganini taxmin qilishadi. Ammo xonanda bu haqda biror marta ma'lumot bermagan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting.